آبا بریم بیت اوینی؟ اول اوزم اوینه والی؟ آبا آبا ها دور دانمون چه خوصد سن؟ بله سیز بنما نما؟ من گه چرا لکوی لکلنگزدن بیرب درین؟ نما گه دینچ لیک ما؟ تلو ده قد نشماخ چمن قنه قطن لو بکن؟ سوپر بالکه لکوسه تو گه تلو بولید کنکن Uşenge başlıyorum bulmakçı ben. Oyumdan sonra değil mi? Sonra sen ruhsat beradılar. Sen evvel ruhsat sonra kim beraman konuylarımdan? Ben bana bir katnaş hemen. Danlo dedi mi? Opa vereyim, bana bir oynamayarsınız ki. Yok, o zaman oynayayım. Köylagingizden berib turing. Men senga nima dedim boya? Uf. Qornim ochib ketdi-ku, Sarvar qayerda qoldi ekan yana? Gapirma, mana ham qornim ochib ketdi. Keldingmi? Mana ber. Ol. Mucha qolib ketding. Keldim, qolib ketding Sarvar. Yo'lda bitta super bola keladigan tanlov bo'layotgan ekan. Shuni ko'rib ko'zim tushdi. Qani ber, ber. Hani verici. Ağzı çıkarız bu kıyın. Hop hop. Üstüne geçip kutlaşıp sen. Hürmetli yaş istedik egeleri. Doktap dur. Eğer siz o zingizle maharetli ben deyip soplasanız. Onda o zingizle sınav koruyun. O zor. Biz sizler gibi konet veremiz. Başlı uçulukke, aktörlükke. Yine. Xonandalikka va qiziquvchan bolajonlarni super bolakaylar tanloviga taklif qilamiz. Zo'r-ku? Zo'r. Yaxshi ekan. Biz ham qatnashsak bo'lar ekan. Bormizmi? Albatta biz g'olib bo'lamiz. G'olib bo'lamiz, g'olib bo'lamiz. Unda maqo o'tiramiz, yuralaring tanlaninglar. Ketdi, ket, kechib tashlabdi seni. Voy, ochchi! Uydami, yo'ldami yersan yur. Buncha qop ketdinglar? Uzr sal, darslar kechikib ketdi. Aka, siz ilonni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Qanaqa ilon ekan? Mana ko'r, super bola kelar degan ilon. Hurmatli yosh ilon egalari. Bu men uchun ekan-ku. Qo'y singlim, sen hali yoshlik qilasan. Yaxshisi men o'rnim ko'ray. Sen men yordamchim bo'lasan. Aka, menchi? Sen esa tomoshabin bo'lasan. Yo'q, men ham qatnashmoqchiman. Mayli, mayli avval uyga yetib olaylik, keyin gaplashamiz. Aka, aka. Super bola degan tanlov bo'layotgan ekan. Nima qilib shunga? Men qatnashmoqchiman. Senga kimni ko'zi uchib turibdi? Yuruga ketdik. Qarab turing, men albatta uytaman. Hali tanlov delaring. Men unda albatta g'olib bo'laman. Aka, buni qarang. Voy, qani. Zo'r-ku bu. Aka, sib ketdim, qachon avtobus keladi? Qanaqa avtobus? Mana buni zo'r yangilik desa bo'ladi. Aka, yuring, avtobus keldi. To'xtat tursang-chi. Hozir ketib qoladi.
Bo'pti, yur. Aka, buni ko'rib bering. O'tir, o'tir, xaroq berma. Xo'p, ajab bo'pti. Sen bundan buyon birovning hamidan kulma, Kaptarxon. Zo'r. Qaragin, shunda talantimiz bor. Shunda o'tiraveramizmi? Biz ham harakat qilib chiqishimiz kerak. Ha, menda bitta g'oya bor. Bugun ertalab menga mana bu qog'ozni berib ketishdi. Agar xohlasang, shu talovda birga targal ko'rib, albatta g'alaba qozonamiz. Qani berchi. Assalomu alaykum super bolakaylar ko'rsatuvining ashaddiy muxlis va muxlislari. Bugun sizlar bilan birgalikda men Xushruz. Demak, bugun sizlar uchun bir-biridan ajoyib bo'lgan sahifalarimizni namoyish etamiz. Qalay mukammal, zo'r gapirdimmi? Akajon zo'r. Akajon, sizga yoqdimi? Yaxshi, lekin biroz shoshilyapsan. Shoshilmasdan gapirsang chiroyliroq chiqadi. Yana bir marta aytaman, eshiting akajon. Boshimni og'ritib yording o'zi. Men imtihonga tayyorlanyapman. Uf. Mukammal sen eshitasanmi? Akajon gapiring, eshitaman. Sizlarga sahifalarimiz yoqaptimi? Unday bo'lsa biz bilan qoling. Toshkent teleminorasi necha metr? Bilmayman. 375 metr. Topdingiz. Voya. Dada, sizda bir gapim bor edi. To'g'ri. Yana nima gap? 25 ga 25 necha? Dada, haligi super bolakaylar degan tanlov bo'layotgan ekan. Shunga qatnashsam bo'ladimi? Kutilmagan sovg'a egasiga aylanishingiz mumkin. Qanaqa tanlov deding? Haligi super bolakaylar degan tanlov. Assalomu alaykum, sizlar bilan. Sen u yerda nima qilasan? Dada, men boshlovchi bo'lmoqchiman. Boshi qiladigan ishing yo'qmi, o'g'lim? Dada, men juda ham boshlovchi bo'lishni istayman. Darslaring nima bo'ladi? Hammasiga ulguraman. Menga qara, o'g'lim. Agar birorta fandan past baho olsang, hech qanaqa tanlov yo'q. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, dada. Dada, men ham qatnashsam bo'ladimi? Bilgan insonga bu juda ham oddiy. Voy, hammanglar qatnasha qolinglar. Biz ham qatnashamiz-a? Sen yana nimani boshlayapsan? Men esa qo'shiq aytmoqchiman. Ana, dadasi hofiz ham o'zimizdan ekan. Dada, men ham qatnashsam bo'ladimi? Menga qaranglar. Agar birortinglar past baho olib, meni yuzim yerga qarasanglar, hech qanaqa tanlov-pallov bo'lmaydi. Tushunarlimi? Biz albatta g'olib bo'lamiz, dada. Yuringlar, unda tayyorlanamiz. Ey, darsingizni ham qilinglar. Ishqilib, bir baloni boshlamasa bo'ldi-da bularing. Ha, shuni ayting, dadasi. Televizorda ham bir tuzoq narsa yo'q. Mustafa, o'g'lim, uy yaxshimi, bog'cha yaxshimi? Uy. Nimaga? Chunki uyda siz borsiz. Voy, o'zimni asal bolamdan, lekin bog'chaga borganing yaxshi. Bilasanmi nega? Nega? Bog'chada o'rtoqlaring ko'p bo'ladi, birgalikda o'ynaysan. Tushlikda senga qaynatilgan tuxum pishiloq berishadi. Keyin tushlik paytida hamma bolajonlar bilan birgalikda uxlaysan. Oyijon, sizni juda yaxshi ko'raman. Asal qizim, men ham seni judayam yaxshi ko'raman. O'zimni yulduzim. Bunaqa qilib erkalanishingizning sababi bordir-a, qizim? Qizingiz qanaqadir tanlovga qatnashmoqchi. Qanaqa tanlov ekan? Oyijon, yaqinda super bolakaylar tanlovi bo'lar ekan. Unga boshlovchi, aktrisa hamda xonanda kerak ekan. Men ham qatnashsam bo'ladimi?
Albatta bo'ladi qizim, albatta qatnashsang bo'ladi qizim. O'zingni erkak tutay qizim. Arzimaydi bolajonim. Sen-chi qizim, sen qatnashmaysanmi? Menda bunaqa tanlovlarga vaqtim yo'q. Mayli qizim, o'zing bilasan. Agar siz istasangiz, men ham qatnashaman. Juda ham yaxshi bo'lardi qatnashsang qizim, xursand bo'lardim. Men ham qatnashay. O'zimni asal bolamdan. Mayli, qatnasha qol. Unda o'zim sizlarni birgalikda oborib olib kelaman. Kelishdikmi? Ha. Ha. O'zimni asal qizim, o'zimni shakar qizim, erkak toy bolamdan. 2 3 boshladik-a. Boshladik. So'rash. Assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan muxlislarimiz, bittamiz gapiringlar. Hozir sen to'rab turman gapiraman. Biz bilan yana Zuhriddin va Sarvar. Biz sizlarga hozir pahlavonlar ovqatini tayyorlab bermoqchimiz. Kachoklar pahlavonlar ovqati. Osh tayyorlab beramiz sizlarga hozir. Osh, to'ppa-to'r osh. Bizadiki kuchli bo'lish xolasanglar, ko'proq mantiyli. Osh. Osh. Manti yaxshi. Mantiga olaman. Mana osh. Manti yaxshi, mana manti. Hey, hey, nima qilyapsanlar? Ha? Assalomu alaykum. Hozir uni bilib qolsa, hammamizga. Eshitmidilar, eshitmidilar. Oy, eshitmidilar. Oy, bu hamma narsa o'xshashib qolsa-lar, ha? Yig'ishlar, yig'ishlar. Tezlashlaring. Jim, jim, jim. Ana yaxshi bo'ldi. Ana yaxshi bo'ldi, ana yaxshi bo'ldi. Nima assalomu alaykum. Nima bu? A? Nima bu? Ma'lumotlaringiz. Ikkalasi yana yoytashadinglar. Yo nimaga yoyasizlar? Nimaga yoydinglar? E, to'paloq qilmay tushuntir olanga. Ani tanlovga tayinlab o'tganing oshpaz bo'lmoqchi edik. Qanaqa tanlov? Super bolakaylar. Ha, ovqatga nima aloqasi bor tanlovga? Tanlovga nima aloqasi bor ovqatda? E, baraka topkur. Men senga 20 yildan beri tushuntira olmayman. Ovqatda hamma narsaga aloqasi bor. Qara. Chiqing boringiz. Dastaxonni qara. Odam ishtaqalar ochilib ketadi. Sen nima ne tushunardin-a? Chiqing. Chiqinglar. Voy toba qildim. Aloqasi bormush ovqatga. Voy! Ha, Alisher, tilla topdingmi xursandsan? Topdim. Xonani hozir yig'ishtirdim. Nima qidiryapsan u yerdan? Opa bayramda kiygan kiyimlarim qani? Nima qilasan uni? Akam televizorga chiqmoqchi. Obbo Alisher, yana nimalarni boshlayapsan? Tanlovga tayyorlanishim kerak. Keling, topishib yuboring kiyimlarimni. Hozir. Obbo, tinchimas ekansan-da. Opa, qornim ochib ketdi. U bir narsa pishirib bering. Uf, qaysi biringga qaray? Aka, ko'ylagim yarashibdimi? Ha, joy yarashdi-da. Sen nega o'zing boravermading? Iye, axir bir o'zim adashib qolaman-ku. Nima? Men senga qoravulmanmi? Siz menga adashib ketgan paytlarim yordam berib turasiz, aka. Ha, mayli. Yur tezroq. Hali mukammalni bog'chadan olishimiz kerak. Dada, agar men tanlovdan o'ta olmasam nima bo'ladi? Agar sen o'zingga ishonsang, albatta o'tasan. Qo'rqib ketyapman-da. Ajaja ko'kmin, yonishdan men borman. Sen nima ham qilarding? Sen qo'rquvni yengishni o'rgan. Agar hozirdan qo'rqsang, hayotda ko'p narsada mag'lub bo'lasan. Men qo'rqmayman. Albatta tanlovdan o'taman. Kelishdik, 5 yo'l. Shahnoza. Shahnoza. Ha, dadasi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? O'g'ling darslarga kirmasdan yurganmish. Yo'lda o'qituvchisini ko'rib qoldim. Baholari ham pasayib ketganmish. Men uni ogohlantirgandim. Lekin quloqsiz o'g'ling aytganimni bajarmasdan meni gaplarimni ilmabdi.
Menga o'g'lingni chaqir. Mayli, dadasi, siqilmang. O'g'lingni chaqir dedim. Hoz chaqiraman. Hammasini chaqir. Shohruz, Bekzod, chiqinglar. Bo'la qolinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, dada. Men senga nima degandim, ha? Nima degandim? Hali sen o'qishni bitirganing yo'q. Bundan keyin seni kollej, institut kutyapti. Sen bo'lsang, dars tayyorlashni o'rniga boshlovchilik qilaman deb boshqa ishlar bilan ovora bo'lib yuribsan. Agar yana bir marta boshlovchi bo'laman deb darslaringga, o'qishingga be'tibor bo'lsang, mendan yaxshilik kutma, tushundingmi? Mendan xafa bo'lma. Bu hammaga tegishli, tushunarlimi? Qani hamma xonaga. Dada, axir men bor darsingni qil. Opa, chiroyli bo'lib ketdingiz. Opa, yarashibdimi? Juda ham yarashdim. Oyim qachon kelarkanlar? Kech qolamiz-ku. Hozir kelib qoladilar. Assalomu alaykum. Oyijon, assalomu alaykum. Assalom. Qani, ketdikmi, tayyormisizlar? Shahrizoda, sen nega kiymading, qizim? Kiyimimni singlimga berdim-ku. Mayli, sen xavotirlanma. Qara, senga qanaqa chiroyli kiyim olib keldim mana. Rahmat, oyijon. Asal qizimdan, tez kiyininglar, tayyor bo'linglar, ketamiz. Bo'ptimi? Xo'p, xo'p, tez bo'l. O'zimni Asal qizim. Tayyormisan? Mustafa, tayyormisan o'g'lim? Bo'ldi, unda ketamiz. Ha, xonzoda. Lekin biz kastingdan albatta o'tishimiz shart. Xudo xolasa biz kastingdan albatta o'tamiz. Albatta o'tamiz. Yura qolinglar bolalar. Bo'linglar, tezroq kech qolyapmiz. Voy. Oy, shimim tordi, tuylayapti. Voy, shimini hadib tortirmagi, shunda tortmaydi. Ko'rinishim yaxshi yoqmadi. Voy, saniki zo'r. Bir mi tez yurlar. Saniki. Voy, to'xtanglar, nafasim rosini oling. Voy, yura qolinglar. Bular izlanchi, biror joyga bor bo'lmaydi. Sikro yuring, nima gapimni qaytarib olishim kerak, bo'linglar. Voy, qaytarib olganingizdan chiqmaydi. Voy, tezroq, tezroq bolalarim, bo'linglar. Opa, casting boshlanguncha sizga she'rlarimni takrorlab turing. Mayli, aytchi. Hayqiraman tog'lar ortidan, gumburlagan sado keladi. Ona yurtning otash qaridan. Oke, jonim zor, omadingni bersam. Rahmat. Akajon, men sizga qarashib turaman. Voy, o'zimni ukajonimdan aylaning. Menga yordam berasan, ha? G'afforov Alisher kim? Menman. Yuring men bilan. Isming nima ekan? Alisher. Alisher. Yaxshi. Bizga nima ko'rsatib bera olasan? Shu, o'zim yozgan she'rlarimdan. Ha, yaxshi. O'zing yozarkan. Yaxshi. Qani eshitamiz? Hayqiraman tog'lar ortidan, gumburlagan sado keladi. Ona yurtning otash bag'ridan, o'g'lim degan nido keladi. O'g'lim, bo'g'zimga tiqilar hayajon. Mana men o'g'lingiz. To'xta, to'xta. Alisher? Ha. Bu Erkin Vohidovning she'rlari-ku. Voy, adashibman-da. O'zimniki deb o'ylabman. Bo'pti. O'zingni she'ringni yaxshilab tayyorlab, keyin kirasan yana, xo'pmi? Ha, Alisher, nima bo'ldi? O'zing yozgan she'ringni aytdingmi? Qabul qilishdimi? Menimcha ha. Voy, voy, bilardim qabul qilishligini. Ketdik bo'lmasa. Ha, yur, bizni kelamiz. Ketdik. Yura qol. O? Kiyimlar zo'r. Sizlar aka-singilmisizlar? Yo'q. Yo'q. Qarindoshmisizlar? Yo'q. Yo'q.
Nima, sinfdoshmisizlar? Yo, yo, yo. Yo'q. Biroq kiyinib kelibsizlar. Ha, bu mana do'stim. Biz shu super bolakaylar kursini boshlovchisi bo'lmoqchimiz. Biz albatta boshlovchi bo'lishimiz shart. To'g'ri. Harakat qilsanglar albatta boshlovchi bo'lasizlar, to'g'rimi? To'g'ri. Nima tayyorlab keldingizlar? Ha, men she'r tayyorlab kelgan edim. Qani? Matmus Savoy shahardan lagan olib qaytardi. Yo'l yo'lakay o'ysirib, o'ziga o'zi aytardi. Bu laganni xoynahoy olib borsam qishloqqa, xotin uni albatta idish qilar pishloqqa. Tiyib bo'lmas hech qachon bolachaqa deganni, ular pishloq talashib sindiradi laganni. Shunda izlab chegachi men notavon bechora yana qaytib shaharga bo'ladirman ovora. Ye, mashoyixlar gapi bor. Ishni ko'zin bil degan, qilar ishni avvaldan hisobini qil degan. Yaxshi, zo'r. Qani siz nima aytib bera olasiz? Masal. Sava tushib qoldi yovuz tuzoqqa. Bechora o'zini urar har yoqqa. Yoshgina kaptarcha oldi mizaqi. Uyatmasmi? Dedi. Kuppa kunduzi ilinib qolibsan. Ko'z bormi o'zi? Meni aldayolmas hech kimsa bu xil. Aytgan gaplarimga o'zimman kafil. Qarangki shu on o'zi ham tuzoqqa ilinib qolibdi. Xo'p, ajab bo'pti. Sen bundan buyon birovning g'amidan kulma, Kaptarxon. Ha, zo'r, yaxshi. Sizlar bilan albatta ishlaymiz. Ularni hisobga olib qo'ying. Xo'p. Mana shunaqa chiroyli kiyimlarda kelasizlar, xo'p? Bu albatta o'tish kerak. Xo'p. Mayli, yaxshi boringlar. Gap yo'q. Xo'p, mayli, rahmat. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, ismingiz nima? Xushruz. Juda ham yaxshi, Xushnudbek. Siz bizga nima aytib bera olasiz? Haligi. Shoshilmasdan, hayajonlanmasdan. Fikringizni bir joyga jamlang. Men bugun g'azal tayyorlab keldim. Yaxshi. Qani eshitaylikchi? Kecha kelgumdir deb on ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lag'za-lag'za chiqdim-u, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon bo'g'zimga-yu, ul shoxi bartxo kelmadi. Yaxshi, yetadi. Ja, ko'p qop ketdi-ya. Akajon, qonim ochib ketdi. Hozir akang chiqsin, keyin ketamiz, xo'pmi? Ha. Nima bo'ldi, o'tdingmi? Javobi ertaga chiqarkan. Akajon, o'tdingizmi? Ertaga javobi chiqarkan. Sen albatta ertaga yutasan. Ketdik endi, Mukambarni qonini ochib ketdi, ovqatlanamiz. Ketdik. Xo'sh, Amirbek, sizga bir savol. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Men kelajakda model bo'lmoqchiman. O? Achkini qarang. Babochkani qarang. Zor. O, gap bo'lishi mumkin emas. Zor. Kinoda o'ynash xohlaysanmi? Ha. Xohlaysan, ha? Hmm. Kinoda qolib ketsang-chi? Qolmayman. Qolmaysan, ha? Ha. Harakat qilasan. Ha. Mayli, ketaverishing mumkin. Chaqiramiz. Charchamayapsizmi? Rahmat, keling Nargiza. Yordamlashmasangiz bo'lmaydi. Xo'p. Demak, Shahrizoda bilan Durdona kerak menga. Ular tayyor, hozir chiqishadi. Ismingiz? Shahrizoda. Meniki Durdona. Yaxshi. Juda chiroyli ismli qizlar ekansizlar. Qani bizga nima ko'rsatib berasizlar? Biz singlim bilan birgalikda ko'rsatuv olib bormoqchimiz. Qani eshitaylikchi? Assalomu alaykum. Super bolakaylar ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari.
Sizler bilan birgalikda men Durdona va Shahrizoda. Yaxshi. Sizlarga ruxsat. Begzod, tura qol bolam. Ovqat tayyor. Men ovqat yemayman. Hozir yemasang, dadangga aytaman. Tur. Akam tanlovga tayyorlanmoqchi edilar. Axirda deni gaplarni eshitding-ku, bolam. Men tanlovda g'olib bo'lishni juda ham xohlagan edim. Qo'y, xafa bo'lma, bolam. Shahnoza. Hozir dadangga qaray, xo'pmi? Ha, dadasi? O'g'ling nima deyapti? Nima derdi? Tanlovga qatnashaman deyapti. Borib ayt. Agar yana meni uyaltirsa, qaytib umuman boshlovchilik qilmaydi. Shuni yaxshilab tushuntirib qo'y. Rahmat. Tushundingmi? Xo'p. Rahmat dadasi, baraka toping. Shuntaka. Qani azamatlar, bizga nima ko'rsatib berasizlar? Biz sizga shu yerda ovqat qilib beramiz. Yo'q. Iye, shunaqasi ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xayolingizda biz sizga shiringina ovqat qilib beramiz. Operatorimiz bor. Ha. Qani-qani diqqat. Qani. Tayyorlaninglar. Qani-qani. Qozon qo'yamiz. Kamera, motor, motor. Ana. Bizga faqat boshlovchi kerak edi. Boshlovchi, bizga ovqat qilib beribdirmiz. Boringlar, boshlovchilikka tayyorlanib kelinglar, xo'pmi? Xo'p. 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 Ketdik. Kattalarni hurmati ham chetiradi. Yaxshi. Yire. Lekin ularni albatta hisobga olib qo'ying. Chaqiramiz, xo'p? Iste'dodli ekan. Hoy bolam, shoshilmagin. Sekro yurgin. Oye, tezroq yuring, tanlovga kech qolamiz. Ulguramiz, sekro yur. Oye, tezroq yuraylik. Aka, biz sizga yeta olmayapmiz. Bolam deydi yurtning egasi, bolam deydi gubekkasi. Farzandin jonga o'rab yashar bu yurt bolalar ertasi. Jon berar, kerak bo'lsa imkon berar. Kerak bo'lsa salom berar, sog'lom bola dunyo ertasi. Sog'lom bola, ko'ngilning erkasi, sog'lom bola, vatanning ertasi kelajakda. Afsona yagona sog'lom bola, dunyoning ertasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. E'lon bo'yicha tanlovga keluvdim. Tanlov vaqti tugadi-ku? Iltimos, meni ham eshitib ko'ringlar. Shuncha tayyorlangan edim. Unaqada vaqtliroq kelish kerak edi-da. Rejissyor ham ketib bo'ldi. Iltimos, bir marta imkon beringlar. Yo'q, endi kech bo'ldi. Keling, Nargiza. Labaya xataga. Tashqarida kimdir to'polon qilyaptimi? Casting tugadi desam, bitta qatnashchi to'polon qilyapti. Sizni yo'q deb bordim. Nega yo'q deyoras? Mayli, bolalarning shaxtini qaytarmaylik. Chaqiring kirsin. Xo'p. Yuringlar. Ha, bolam, tinchlikmi? Castingga kech qolibman. Mayli, bolam, siqilmagin. Kelasi safar vaqtida kelamiz. Xo'p. Aka, agar siz castingga kech qo'yam bo'lsangiz, yuringlar, unda ketdik. Yuringlar. Hey bola,
Toktay, siz yine imkan veririz, yürüyün. Yes! Oğlum. Aka, sizge omad diliyman. Hop, kere kal Bekzat. Hoş. Nimaga kechikding? Hoş, nima tayyorlab kelding? Ona haqida she'r tayyorlab keldim. Yaxshi, aytib berchi. Hoş, Xushro'z, tanlovdan o'tdingmi? Bugun ma'lum bo'ladi. Balki o'tmagan dursan. Nima deyapsan? Men albatta o'taman. Ko'ramiz. Qo'rqmadingmi, Xushro'z? Nimadan qo'rqar ekanman? Meni mahoratimga rejissor ham qoyil qoldi. Maqtanchoq. Sizlar bilan tanlovdan o'tgandan keyin gaplashamiz. Sen baribir tanlovdan o'ta olmaysan. Ko'ramiz. Oşur. Ma oşur. Hop, oşur. Qani oşur, oşur. Hop. Ha, qalasizlar. Zuhrodan kek olib to'g'inimiz. Men ular kelmayapti, o'ynayman. Axir bu bo'lajak yulduz-ku. Voy. Menga qara, eshitishimcha qandaylar? Tanlovga boribsizlarmi? Ha, nima edi? Ish qilib tilsizlarga sig'dinglarmi? Hali hammalaringa ko'rsatib qo'yaman. Bolla, bekor xafa qildingda. Ke oshir. Ma, oshir, oshir. Oshir. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ke o'g'lim o'tirchi. O'g'lim. Agar sen kelajakda biron-bir yutuqlarga erishsang, bu men uchun faxr. Lekin sen orzularingni ketdan ergashib, mas'uliyatingni, burchingni unutib qo'ysang, bu yomon. Agar sen bu hayotda mas'uliyatli bo'lib, rejalaringni oxirigacha puxta bajarsang, marra seniki bo'ladi. Orzularingni o'zi seniki tindan quvib yuradi. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi dadajon, meni kechiring. Choy quy o'g'lim. Eshitdingmi, Shahrizoda tanlovda qatnashyapti ekan. Ha, eshitdim. Singlisi ham qatnashyapti ekan. Qanday yaxshi, meni ularga havasim kelyapti. Voy, nimasiga havasing keladi? Ertaga ko'rsa yutqazib keladi bari. Kim aytdi senga meni yutqazadi deb? Qarab tur, men baribir ham yutaman. Avval yut, keyin maqtanasan. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman. Albatta, ushlay yuring. Ko'rasan, hali baribir yutqizib keladi. Erta bahor, yomg'irlar yog'ganda, ko'cha atrof gullar bilan to'lganda, ertalabdan magazindan qaytarman, kecha yozgan ashulamni aytarman. Xushnud, xushnud. Ha? Sen talovdan o'tibsan. Yo'q, ey, rostdanmi qani? Mana, qara. Xabar keldi. Ura! Barakallahu akam. Ye, ura, ura. Hozir akang keladi, mana shu xabarni ko'rsatamiz, rasa xursand bo'ladi. Akam rasa xursand bo'lardilar. Ha. Ha, opa, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, Alshir, keldingmi? Ha, keldim. Yaxshi keldingmi? Ha. Senga bitta zo'r yangilikim bor. Qanaqa? Aytaymi? Ha. Men bu xabarni o'qigan. Voy, opa, tanlovdan o'tibmanmi? Ha. Rostan. Ha? O'tdimmi? Ha, tabriklayman. Bilardim o'tishingni. Voy, opa, rahmat. Voy, ukajonim.
O'tibman, o'tibman, men tanlovdan o'tibman. Tanlovdan o'tibman, tanlovdan o'tibman. Opa, tanlovdan o'tdim. Opa, tabriklamaysizmi? Tabriklayman. Kim ekan shu paytda? Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz Amirbekning dadasi bo'lasizmi? Ha? Dadasi bo'laman. Kecha o'g'lingiz kastingga kelib qatnashib ketgandi bizga. Aha. Boruvdi, boruvdi. O'g'lingiz tanlovdan o'tdi. Soat 9 da kelib ketsin ertaga. Nechida 9 da? Ha, ha, 9 da kelib ketsin. Aha. Bo'ldi, hop, hop, hop. Oboraman. Mayli. Kim kim ekan ada? Akang tanlovdan o'tibdi. Shundaymi? Shunga telefon qilishibdi. O'tibsan. Ura, akang o'tibdilar. Endi nima qilamiz? Endi mi? Kino olamiz. Muzqaymoqqa boramiz. Voy. Tabriklayman. Ketdik. Yuringlar. Oğlum, bugun men ishdan kechroq chiqaman. Shunga ukang bilan Sinini o'zing maktabdan olib kelasan. Ha, tushundim. Ertalabdan kim qo'ng'iroq qilyapti? Alo? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Ro'ziyev Bekzodning dadasi bo'lasizmi? Ha, Bekzodning dadasiman. Agar xabaringiz bo'lsa, o'g'lingiz bizga tanlovda qatnashib ketgan. Ha, xabarim bor, xabarim bor. Tabriklaymiz. O'g'lingiz tanlovdan o'tdi. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ertaga soat 9 da bizning ofisimizga kelsinlar. Xo'p. Albatta boramiz. Xo'p. Xo'p, rahmat. Opa, shokolad obering. Yo'q, senga ko'p shokolad yeyish mumkin emas. Tishlaring og'rib qoladi. Mening tishim og'rmaydi. Yo'q, baribir ham og'riydi. Opajon, opajon. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Haligi biz ayta qolsang-chi. Biz tanlovdan o'tibmiz. Rostdanmi? Ha, ertaga soat 9 ga yetib borarkanmiz. Zo'r-ku. Opa, endi shokolad oberasmi? Xo'p, mayli, endi olib beraman. Ketdik. Yes. Ay, Assalomu alaykum super bolakaylar ko'rsatuvining ashaddiy muxlis va muxlisalari. Bugungi ko'rsatuvimizni bir ajoyib qo'shiq bilan boshlamoqchimiz. Marhamat, tinglang va baho bering.
Ko'rdingmi mi? Kecha Shahrizoda televizorda chiqdi. Ha, ko'rdim. Shahrizodaga juda ham havasim keladi. U juda iste'dodli qiz. To'g'ri aytasan. Bugun mahallamizda futbol bor edi. Borasizlarmi? Ha, boramiz. Bo'pti. Bo'ldi, bo'lmasam kechga boramiz. Voy, Zuhriddin-ku, ketdik yurlari. Ha, Zuhriddin. Ha, Zuhriddin. O'rtoq, tabriklayman. Rahmat, rahmat. Rahmat. Yashavor o'rtoq, bizni unutib qo'ymaysan, ha? Rahmat, rahmat. Ay, yo'q, unutmayman. Dadajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, bag'rimga bosib qo'y. Qalaysan? Yaxshi. O'rtoqlarim meni televizorda ko'rishibdi. Ko'rishibdimi? Ha. Nima deyshti? Maqtashibdi-da. Maqtashdimi? Ha. Barakalla. Zo'r bo'pti. Qani yur. Oying qani? Ichkaridalar. Islom, kecha Shohruh televizorga chiqdi, ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Zo'r chiqdi. Ana o'zi ham keldi. Qalaysizlar? Qalaysan, Xushruz? Sen bilan suratga tushib olsam bo'ladimi? Xushruz, sen maktabimizning faxrisan. Rahmat. O'shanda noto'g'ri gapirganimiz uchun kechir. Mayli, sizlardan xafa emasman. Ketdik, darsga kiramizmi?